Assalomu alaykum, birodarlar. Ko'pchilik so'ragan ko'ylaklar. Mana bu ko'rib turganlar hammasi 50 mingdan, 48 dan 54 gacha tushadi. Расцветка larni ko'ryapsizlar, har xil qayerlashda beriladi. Ponni ularniki мрамор. Matosi hozir ham chiqyapti. Munchoqli bo'ladi hammasi. Bambuk so'raganlar uchun bambuklar 67 mingdan. Qo'lida toshi bor, oldida toshi bor, lozimida toshi yo'q. Расцветка lar tugab qoldi hozircha. Mana shu расцветка larni. Ulardan esa расцветка o'ta ko'p. A'lo so'ragancha turk xibi, turk xibilar ham bor. Esicha aloqaga chiqaverasizlar. Bunaqa bitta a'loni o'zi bor desalar, bundan ham bor. Доставка lar bor. O'zbekiston bo'ylab. Kashmir. Necha vaqti bor bularni? Ularni ham xohlasangiz доставка qilib chiqarib beraveramiz. Доставка qilib beramiz. Qaysi biri? Xo'p, 65 mingdan ular. Aloqaga chiqaverasizlar, Telegramga yozinglar.